oqdaryo tumanida o'zbekiston respublikasi maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi huzuridagi ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan samarqand viloyatidagi prezident maktabi va 15 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internati o'quvchilari o'rtasida matematika fizika kimyo biologiya informatika va axborot texnologiyalari fanlari bo'yicha olimpiadaning hududiy bosqichi o'tkazildi olimpiadada ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatining beshinchi o'n birinchi sinf o'quvchilari o'rtasida fanlar va sinflar kesimida birinchi ikkinchi uchinchi o'rinlarni egallagan ishtirokchilar qatnashdi olimpiada jarayonini shaffof va adolatli o'tkazilishini kuzatish maqsadida ota onalar ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borishlari uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan bundan tashqari fanlar kesimida telegram kanallar ham tashkil qilinib ushbu kanallar orqali o'quvchilar o'zlarining va boshqa ishtirokchilarning bajargan ishlarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladilar bu olimpiadani o'tkazishning asosiy maqsad uh, o'quvchilarni uh, fan olimpiadalariga xalqaro olimpiadalarga asosiy fan olimpiadalariga tayyorlashdan iborat bo'ladi ya'ni o'quvchilarimizda o'sha olimpiada bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish undan tashqari uh, keyingi uh, yil bo'ladigan olimpiadalarga asosiy bazalarni shakllantirishdan iborat bu yerdagi o'quvchilar ya'ni maktab bosishi eng iqtidorli birinchi ikkinchi uchinchi o'rinni olgan o'quvchilarimiz ishtirok uh, etmoqda uh, bu yerda olimpiadani o'tkazishda hamma uh, shart sharoitlar yaratilgan o'quvchilar uchun barcha auditoriyalarda kuzatuvchilar bundan tashqari o'sha ichimlik e, suvlari ruchka qog'oz bundan tashqari o'sha ota onalar kutish zallari ota onalar kuzatib borish uchun e, onlayn translyatsiyalar shaffof e, o'tish uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan bugungi olimpiadadan o'quvchilar o'zlariga ko'p bilim va ko'nikmalarni oladi bundan tashqari keyingi yil bo'ladigan olimpiadalarda ham nima uchun beshinchi olti yetti sakkizinchi sinflardan bu asosan mana yaqinda bo'lib o'tgan al xorazmiy olimpiadalariga bundan tashqari xalqaro olimpiadalarga ham o'quvchilarimiz munosib ishtirok etadi samarqand viloyatidan chiqadigan o'quvchilarimiz ertaga samarqand viloyati terma jamoasida o'z o'rniga ega bo'lib o'zlarini bilimlari bilan respublika xalqaro darajada o'zlarini bilimlarini namoyon qiladi olimpiadaning hududiy bosqichi natijalarini baholash uchun ilg'or tajribali mutaxassislardan iborat o'qituvchilar jalb qilingan ular o'quvchilar tomonidan bajarilgan ishlarni shaffof va adolatli baholab g'oliblarni aniqlab berishadi